Akalar, yaxshimisizlar? Yangi семен imiz keldi, aka. Yangi, issiq. Kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Gipsokartonlarimiz bor, шпаклёвка lar, кафель клей, пеноплэкс, тёплый пол ga шланга lar bor. Клеёнка lar bor. Eniga 8 metrgacha bo'lgan клеёнка larimiz ham bor. Mana plastmassa tog'oralarimiz keldi, paqirlar bor. Qozon, o'choq, облицовка g'ishtlar bor 3100 so'mdan. Aravalarimiz keldi. Va terak ko'chatga uya kavlash uchun anaqa nimalarimiz keldi. Terak ko'chatga uya kavlaydi. 3 xil насадка si bor. Narxi 1 600 000 so'm. Стекловата lar bor. Tandirga козырёк lar bor. Polietilen trubalar, suv bochkalar, suv bochkalar 1 tonnaligini 675 mingdan qilib beryapmiz.